Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. BYD, ya'ni gibrid. Bu mashinamizda ofitsialni YouTube, Instagram, Telegram, navigator, hamma narsasini ofitsialni yetib tushirib berdik. Xudo xolosa, hech qanday xromdan girib, cho'loshi bilmasda ekranda o'zimda turadi. To'g'ri girasda hech qanday qatmaydi. Hamma funksiyasi 100% ishlaydi o'rtoqlar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ldan kelgancha chiroylatib ishlaringizni bitirib beramiz.